Ye onangni. Bacham, Ne qotyapsiz? Tualetchi odamidi. Salom ber, unutdingmi sen ha? Salom berolmaysan, dadangman-ku. Nima bu bo'lish? Ada bu zamon talabi. Hozir hamma bolalar shunaqa. Men ham ko'chaman bolalarga o'xshagan. Ko'chinskiyman, tushunyapsizmi? Oyog'ing tushirib to'g'ri o'taqay. Ada bu oyoq hayotda tushmaydi. Понятно? O'rganib oling. Andadan ayol ko'tarasan? Ayiraman, ayol. Ayiraman. Ye, hamsiya yana nima vaqt? Hamsiya nima man chaqirmay o'tiribsiz uni? Telefonda pul tugagan. Voy boshqa hozir. Ha, bepul сообщение tashlasangiz o'zim qaytib chiqaman-ku. Shunga ham pul yo'q-da. Nimaga o'tiribsiz o'zi buni? Qilig'ini ko'ring buni. Ber aka. Nima gap ada? Kim bu chol? Ye, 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 ye. Nima o'tirish bu jiyan? Menga qarang, ko'chada mana shunaqa erkin o'tiriladi. Ko'rdingizmi? Torting. Erkin, erkin tortavering. Erkin. Ha. Dada, amaki, kechiringlar, endi arada shunday kallam qochadi-da, ko'chada ko'rgan narsalarim qilgim keladi. Oxiri tushunib yetding, patsan. I, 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 i. Hamsiya? I, i.